Lloyd sizlar bilan men yana Steve Minecraft. Bugun biz nima qilamiz? Ko'cha aylanib kelaylikchi. Yo, bana, bu nima bo'ldi endi? Nima bu? Qani buni qurgan odam? Qani? Ha, mana, mana, mana. Ha, millioner jitel. Pro jitel. Ha, sizlar keldinglarmi? Ha, otob. Ha, men bularni park qal'alardan o'tishimiz kerak ekan, kimniki zo'rligini aniqlashmoqchi ekan. Va men o'taman, sabzini olishim kerak ekan. Bularnikidan o'taman. Va ichidagi sovg'a meniki ekan. Nima sovg'a bor ekan? Bu yerda nima bor? Ha, projektor aytuvdi. Cho'chqani o'tkazishing kerak mana bu yerda. Nima bo'lsa ham farqi yo'q deydi. Mana yerisini yeyveraman. Mana bu yerda tugmani bostirsam bo'ldi ekan. Ke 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 bostir bostir ke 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 aka. Qaytib ketdi ke. Kir kir kir. Voy, bo'ldi tugadi. Ke ke iltimos. Ke. Ke. Ha, yaxshi bo'ldi. Endi buni yedirib qo'yamiz. To'xtanglar, yedirib qo'ya qolaylik. Yedirib qo'yamiz. Yaxshi. Endi bu, bu g'alati eshiklardan o'tish, voy, qiyin. Qayerda bu ekan, bu eshik chiqadigan. Buni o'tsam manimcha yutaman sovg'ani. Voh, buncha qiyin. O'tib bo'lmayapti-yu. Qanaqa qilib o'taman endi? Shuni aytinglar, obunachilar. Qanaqa qanaqa o'tib bo'lmaydi-yu bundan. Topdim. Ha, topdim. Yo'q, buni Pron sovg'asi qaranglar. BMW, Rolls Royce. Birinchi podarkadan olib qo'yamiz, artini tagiga qo'yib qo'yamiz. Hammasini olamiz. Keyin bularni hammasini birga jamlaymiz. Dub qanaqa podarka berar ekan, a? Buni ham olishimiz kerak urib. Bularni ham bo'lmayapti-yu. Topor olib kelsammikan, a? Topor. Hamda unaqa yo'q, bo'lmasa ekan baribir ham. Va yana qilishim kerak, yana o'tishim kerak shu azobdan. Oh, bo'ldi, chiqdim, yaxshi. O'tamiz. Bu tezroq topor olib kelaylik. Podarkalarni qo'yib qo'yamiz mana shu yerga mana. Yangi yil buguncha turadi shu yerda. Gidonchalarni ham qo'yamiz. Va mana yana ikkita sovg'a. Va mana yana ikkita katta sovg'a. Ana, bo'ldi, ketdik. Topor olib chiqaylik endi. Tezroq. Yaxshi topor oldim. To'xtanglar, mana bitta огород turgan ekan. Ha, narsalar, agar mana shularni olsam, bu yerdan 2 stak izumrud olaman. To'xtanglar, meniki unaqa bo'lmaganmi? Yo'q. Mana bularni sindirib ola qolaylik. Voy, shu yoqmaydi, shu yoqmaydi. Shu biz olamiz. Men hali o'sha огород sotib olaman. Obunachilar, mana Lamborghini ham turibdi. Pul olamiz, keyin 2 stak izumrudni olamiz. Bu yerda ikkitali огород bo'lganga 2 stak olinadi. Uzilib qolganga hamma joy uzilib ketgan. Va merga, merga, merga. Mer hali ham kelmayapti, eshigi ham ochiq. Obunachilar, hali ham kelmayapti. Shuncha izumrud. Va 2 stak olamiz va ketdik. Tezroq olamiz. O'tisham bo'lmaydiganda pro. Bo'ldi. Yaxshi. Jonavlar ketyapti. O'tiryapti, nima bo'lmayapti. Bo'ldi. Yaxshi. Bo'ldi ekan. Uf, shuncha vaqt oladi. Ha, bo'ldi. Barcha подарка olib ketibdi. Buni olamiz. Va pronikidan o'tish, endi pronikidan o'tib bo'ldik. Endi Nubnikiga boramiz. Va bu yerda yana bir rol o'tish kerak. Voy. Mana shu yerda necha marta o'tganman. Sizlar kommentariyaga yozib yuboringlar, obunachilar. Sandiqqa narsalarni solib qo'yamiz. Bo'ldi. Qalaysan, Nur? Yaxshi. Water drop qilishim kerak ekan tepaga chiqib. Voy. Bu yaramas. Pronikidan qiyin ko'rmayaptimikan bu? O'zimnikini bilib, Proma. Pro yetil yaxshi-da. Oson narsa qo'yadi, zo'r подарка qo'yadi. Ну, qiynab qiynab oddiy narsa qo'yadi. Qani water drop qila olarkanmanmi? Obunachilar, agar mana shu yerdan qila olsam, obuna bo'linglar. Va o'xshadi. Professional bo'lib ketganmiz biz bunaqa qilib. Shu mana bitta o'tsa kerak manimcha. Ha, u lavali parkur. Bunikidan qiyinroq ekanda. Bu yerga ay ozgina yetolmay qoldim. Mayli, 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 hozir. Yaxshi. Yaxshi bo'ldi. Qanaqasi qo'yibdi? Mototsikl bilan Spark. Oy oy oy, nubam kuchayibdi. Bo'ldi, obunachilar endi bilan joylashtiraman. Men obunachilar bilan hammasini joylashtirdim. Mana nub bergan skuter, mana Lamborghini, mana BMW Pro bergan qora chiroyligini BMWni. Mana nub bergan Spark, legendarniy Spark o'zimizni. Va Pro bergan Rolls Royce va man Pro millioner va Noob millioner Noob Noob jetellikini qilganimga men buni pul yig'ishib menga berishdi. Shuncha shuncha mashinam bo'ldi. Endi bularga katta garaj quraymikan? Ya ular tursin chiroyli turishibdi, qaranglar.